Endi hozir tuxumlar mahsulotiga kelyapmiz. Tuxumlar oz qoldi. Narxlarni ko'rib olamiz. 219, 230 rubl ekan. 119 rubl mana. 100 so'm. Hammalari zo'r ekan. 139 so'm. 109 so'm tuxumlarimiz. Mana mana yerda ertalab deydigan qandlar mana 79 so'm rubl ekan. 49 so'm rubl mana. Har xil qandlar bor ekan. Ko'ringlar. Mana 69 so'm ekan. Yana ko'rib boramiz. 54 so'm mana. Ertalab nonushtaga yeydigan. Ko'rasizlarmi? 59 so'm hammasi bor ekan mana. Mana da tortlar, pechenyelar. Mana narxlari 400 so'm, 5 so'm. 5 so'm narxlari bor ekan. 5 so'm, 5 so'm narxlari. Ko'rasizlar, hamma narsa bor ekan. Go'sht mahsulotlari boramiz. Sabzavot mahsulotlari. Banan Vladimirda, mana Rossiyada 134 so'm ekan, ko'rasizlarmi? Rossiya Vladimirdan syomka bo'lyapti, o'rtoqlar. Vladimir shahridan. Olmalarimiz mana. Olma Yadir Seves 234 so'm kilosi. Olma mana o'sha olmalar. Endi piyozlarga boramiz. 119 so'm. 99 so'm ekan. Kartoshka boradi. Endi hozir mana kartoshka 69 so'm ekan, mana ko'rasizlar. 69 kartoshka malodiy. So'zi 79 so'm ekan. O'rtoqlar. Sog' bo'lib turasizlar. Kolbasa mahsulotlariga keldik mana endi. 76 rubl mana. 200 so'm. 7 so'm sosiskalarimiz. Sosiskalar bor ekan mana bu yerda. Kolbasa 19 so'm. 4 so'm mana. Go'sht mahsulotlari. 4 so'm ekan. 4 so'm. Qaymoq o'xshagan shirinmi anaqangi. Qatiqlarimiz kefir 9 so'm ekan. Mana narxlar ko'ryapsizlarmi, ukalar? Hammasi zo'r. Bu yerda mana narxlari ham bor ekan. Baygurt, yugurt, yugurt narxlari. Yugurt. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yaxshimisizlar? Andijonlaring sog'mi hammalaringni? Mana bugun Lenta magazinga keldik. Shuni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Agar qiziq bo'lsa ko'ringlar. Mana kolonkalar. Kolonkalar narxi mana 2909 so'm ekan. Ko'rasizlarmi? Mana bu yerda naushniklar bor ekan. Naushniklar ko'ringlar mana. Naushniklar har xil turi bor ekan mana. Ko'rib borasizlar, xudo xohlasa mana zo'r bo'ladi. 129 so'm, 400 so'm, 5 so'm, 1000 so'm. Ha, narxi. Ha, xil mana ko'rasizlar. To'klar bor ekan, mana soatli to'klar. Hammasi bor ekan. 69. Endi narigi ko'chaga boramiz, xudo xohlasa ko'rsatib boraman mana. Maishiy uy texnika, maishiy uyga jihozlari mana. Сковородка larimiz. 1500, 1600 narxlari mana, narxlarni ko'rib olamiz mana. Endi idishlarimiz, to'plamlar. Kerakli uy ishlari. Narxlar ko'ryapsizlar. 1500, 1400. Sizda ham bor ekan mana tola. Ham bor ekan mana. Endi, o'g'lim.